Savodsiz muomlasiz yo'l patrul xizmati xodimi sarlavha asosida tarqalgan video lavha yuzasidan ma'lumot. Nima xonasiga gap? Chamanda bodi kamerasi yo'q men. Teshiryapti. Inspektor nima edi? Familiya ismingiz? Anvarov Qondamir men. Ha, bo'ldi. Gapiring aka, nima dardi? Chiroqchida ayollar yo'lni to'sib qo'yishdi. Chimyonda baland cho'qqiga chiqib tusha olmay qolganlar qutqarildi. Damas yuk avtomobil bilan to'qnashdi. Odamlarga o't o'chirish mashinasida ayovsiz va suv sepilgani yuzasidan rasmiy izoh berildi. Joriy yilning 26-aprel kuni soat ertalab 7:00 Toshkent shahar Sergeli tumani Tixay ko'chasida haydovchi 1970-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Isuzu rusumli yuk avtomobili hamda haydovchi 1980-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Damas rusumli avtomobil ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Natijada haydovchilar va bir nafar yo'lovchi tan jarohat olib shifoxonaga olib ketilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilib, to'qnashuv sabablariga aniqlik kiritilmoqda. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilishlarini so'raymiz. Savodsiz muomlasiz yo'l patrul xizmati xodimi sarlavha asosida tarqalgan video lavha yuzasidan ma'lumot. Joriy yilning 27-aprel kuni ijtimoiy tarmoqda savodsiz muomlasiz yo'l patrul xizmati xodimi sarlavhasi ostidagi video lavha tarqaldi. Holat 2021-yil 26-aprel kuni Andijon viloyatida sodir bo'lgan. Joriy yilning 26-aprel kuni soat 22:30 Andijon shahar ichki ishlar organlari yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimi X. Anvarov Andijon shahar Bobur shoh ko'chasida joylashgan Gummaz jomi masjidi atrofida harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmat olib borayotgan vaqtida Damas rusumli avtomobil haydovchisini to'xtatgan. O'zaro muloqot vaqtida haydovchi tomonidan yo'l patrul xizmati xodimining body kamera moslamasi bo'lmaganligi va xodimning muomala madaniyatiga e'tiroz bildirilgan. Mazkur holat yuzasidan hozirda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Nima xonasiga gap? Chamanda body kamerasi yo'q men. Teshiryapti. Inspektor nima edi? Familiya ismingiz? Anvarov Qondamir men. Ha, bo'ldi. Gapiring aka, mana nima dardi? Yana nima? Va sensirab gapiryapsiz. Kimni sensirayapman? Meni sensirayapsiz. Seni sensirayapman, sen kichkinasan, sensir. Nima sensirayapsiz? Yo nima sensirayapsiz? Sen sensirayman desam. Ha, sensirash. Qani body kamerasi? Qanday ishlatasiz? Xizmat guvohnomangizni ko'rsating. Nima qilasan men? Ey, ko'rsatishga majbursiz. To'g'ri ko'rsating, komanda. Ko'rsating. Qonunmi, qonunga gaplashamiz. Ko'rsating. Qani anaqangiz? Body kamera. Body kamera. Body kamerasiz ish faoliyatini olib borish haqingiz yo'q. Ko'ryapsiz. Qo'lingizni otini o'qib oling, qo'lingizni o'qib oling. O'qib oling. Katta serjant Anvar Qondamirjon Farhodjon o'g'li Andijon shahar bo'limi. Body kamerangiz yo'q ekan, qani dislokatsiyangiz? Bo'ladimi? Ha, bo'ldi. Dislokatsiyangiz ko'rsating. Qonun boshqatdan o'qing-chi, nima deb qo'yibdi? Yo, bo'ldi. Katta serjantga nima? Shahar yo'l harakati xavfsizligi. Chiroqchida ayollar yo'lni to'sib qo'yishdi. Chiroqchi tumani Qumdaryo mahallasi Oqtunli qishlog'ida yashovchi ayrim fuqarolar tomonidan Xo'jaobod qishlog'idan o'tuvchi A378 qarshi Samarqand avtomobil yo'lini to'sib, avtomashinalar harakatlanishiga to'sqinlik qilish holati yuz berdi. 2021-yilning 23-aprel kuni Chiroqchi tumani Qumdaryo mahallasi Oqtunli qishlog'ida yashovchi bir guruh ayollar farzandini qo'shni qishloqdagi maktabga borish uchun qiynalayotganini, ular Xo'jaobod qishlog'idagi maktabga borish uchun qarshi Samarqand avtomobil yo'lidan kesib o'tishlari xavfli ekanligini bildirib, yo'lni to'sib mashinalar harakatlanishiga qarshilik ko'rsatishgan. 2021-yil 21-aprel kuni Isuzu rusumli yuk mashinasi A378 Samarqand-G'uzor yo'lidan Samarqand viloyati tomonga harakatlanayotib, yo'lning o'ng tomonidan chap tomoniga piyodalar yo'lakchasi orqali kesib o'tayotgan voyaga yetmagan. Chiroqchi tumani Xo'jaobod mahallasida yashovchi Chiroqchi tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 140-sonli umumta'lim maktabining birinchi sinf o'quvchisi 2014-yilda tug'ilgan bolani urib yuborgan.
Natijada voyaga yetmagan bola og'ir tan jarohati olib Chiroqchi tumani Ko'kdala shifoxonasida vafot etgan. Shu sababli bir guruh ayollar tuman mutasaddi rahbarlaridan Qumdaryo mahallasi hududidagi maktabdagi qurilishni tezlashtirish va ishga tushirishini talab qilishib, qarshi Samarqand avtomobil yo'lini to'sib qo'yishgan. Natijada 378 avtomobil yo'lida qisqa muddatli avtomashinalarning harakatlanishi to'xtab qolgan. Chimyonda baland cho'qqiga chiqib tusha olmay qolganlar qutqarildi. Joriy yilning 26-aprel kuni soat 17:10larda Toshkent viloyati Chimyon yong'in qutqaruv otryadida kelib tushgan xabarga ko'ra, Bo'stonliq tumani Chimyon dam olish hududida 3 nafar fuqaro sayr qilish uchun tog'ning baland cho'qqisiga chiqib, pastga tusha olmayotganliklari ma'lum qilingan va yordam so'raganlar. Chimyon yong'in qutqaruv otryadi qutqaruvchilar zudlik bilan aytilgan manzilga yetib borib, fuqarolarni dengiz sathidan 2200 metr bo'lgan balandlikdan sog'-salomat olib tushishiga muvaffaq bo'ldilar. Odamlarga o't o'chirish mashinasida ayovsiz va suv sepilgani yuzasidan rasmiy izoh berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda yong'in o'chirish mashinalari tomonidan suv sepilayotgani aks etgan videolar keng tarqaldi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi video yuzasidan bayonot bilan chiqdi. Mazkur holat vazirlik tomonidan to'liq nazoratga olinib, hozirda surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, ushbu vaziyat respublikamizning Andijon viloyati Marhamat hamda Surxondaryo viloyati Denov tumanlarida yuzaga kelganligi ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra, yuqorida qayd etilgan hududlarda koronavirus infeksiyasining o'chog'i aniqlangan hamda virus tarqalishining oldini olish maqsadida dezinfeksiya ishlari shoshilinch tartibsiz holda amalga oshirilgan. Hodisa yuzasidan o'rganish yakunlari bo'yicha tegishli xodimlarga intizomiy choralar ko'riladi. Samarqandda 16 yoshli qiz 40 yoshli erkakni sharmanda qilmoqchi bo'ldi. 2021-yilning 19-aprel kuni Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga 40 yoshli erkak ariza bilan murojaat qilib, unda tanishi 16 yoshli qiz u bilan gaplashib yurganligini oila a'zolariga aytib, sharmanda qilish bilan qo'rqitib 1.5 ming AQSh dollarini talab qilayotganligi haqida ma'lum qiladi. Shu kuni soat 21:30larda 16 yoshli qiz 1.5 ming AQSh dollarini tovlamachilik yo'li bilan 40 yoshli erkakdan olayotgan vaqtida tezkor xodimlar tomonidan ushlangan. Tadbir davomida qizdan maxsus kimyoviy ishlov berilgan 1.5 ming AQSh dollari pul mablag'lari ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Samarqand shahar bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan voyaga yetmagan qizga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 165-moddasi birinchi qismi, ya'ni tovlamachilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilingan. Hozirda esa tergov davom etmoqda.